Ayı, ayı can. Ayı, ayı can. Ayı, ayı can. Ayı. Ayı. Ayı can. Ayı, ayı can. Ayı, ayı can. Ayı. Ayı can. Hayriyet. Hayriyet düşmek. Ah Allah. Üzülmüş kır. Tomurları bortgan kollar, kuş uzuklar yarışmaz. Kukdagi oy endi asla çıray talaşmaz. Garipman, garipman, gözden yaşlar tıklar. Vücudum tıraban, kalbim sıklar. Yıklama edeyim onu, yıklayayım kiler. Oğlum, seni sağlayıp git. Ümidim, mihr bilen başını silesem, parvozini korup şükürler kılsam, farzand rahatını neligini bilsem, bola canım, seni sağlayıp gittim. Uksunum yaşasını buldum ki bir sar. Kim? Hasta kolumge birme azar. Dağışmasın ağrınge. Şükür. Kayta, kayta şükür. Sende oğlum var ya. Can bala. Seni jüda sağlayıp gittim. Bağrımge basıp başın silesem. Garip ben. Garip ben. Garip. Garip. Eğer onayın hayat bolsa har lukmanda lazzat bor. Onang agar hayot bo'lsa, g'amlarning bari bekor. Agar onang hayot bo'lsa, har lukmanda lazzat bor. Onang agar hayot bo'lsa, g'amlarning bari bekor. Agar onang hayot bo'lsa, sendan baxtli odam yo'q. Didoridan quvvat olib, xotirjamsan, ko'ngling to'q. Onang hayot bo'lsa. Onang hayot.
اگر اونن حیات بولسا دایم باغرین بوتوندور بلکی قایگا قولین چوسسان بشاک قولین uzundur اونن اگر حیات بولسا yoshlanmaydi ko'zlaring har tong olib duosini yorug' bo'lar yuzlaring onang hayot bo'lsa onang hayot negadir ichim achiyapti ya Koşnum Nilüfer Khan bereke topgur havrap durardı. Ya konuşalım de. Ulanam. Balları bilen karındaşlarını keketişke. Ne kadar koşayım ki de yaptı. Koş damını soğundum şekil. Nordu jollarni ke borsam mikin ha? Yo. Utgan sabar borganimda kelinim ancha yoqtirmaganday bo'ldi. Vay kelin paşa, uzun var gele. Yaşayan bir deyik eslerim, uzun var gelesinden. Yaşayan bir deyik eslerim. Kelin acın. Ha, kelin. Oyijon yuring yura qoling. Ha boraman. Keling, o'tiring oyijon, bu yoqqa. Qani amin. Qadam yetdi balo yetmasin. Boshgan qadamlaringiz zo'r bo'lsin, bolam. O'g'lim bilan qo'sha qarda dardan siringlar. Bolalaringizga bosh bo'linglar. Amin. Gençsiz. Allah'a emanet olun. Yaxşınız kelin paşa.
Rahmat. Siz yemisiz? Rahmat. Oğlum yaxşı mı? Yok uyudu. Yok, şerdele. Hoş çakıram ana oycan. Başını kıl. Başa kılık olun ya. Nadir aka. Ha. Chiqing. Oyjoningiz keldimi? Qana qo'yim? Voy, bu nima deganingiz? Odamning onasi bitta bo'ladi. Bergan savolingizni qarang. Hay, yaxshi. Kelgan bo'lsalar ketdilar. Bunaqa paysiz oyingiz keladi. Meni oyim bunaqa bevaqt suqilib kelmaydilar. Nima demoqchisan endi bu gaping bilan? Ey, menga qara. O'zi ona mana shu uyimizga endi ikkinchi marta kelishlar. Bir marta o'g'limizni sunnat to'yida kelgandilar. Shunda ham odam ko'payib ketdi, joy yetmayapti deb ketqizib yuborganlar. Va bugun mana kelibdilar. Va bir pas suhbatlashib o'tiraman kirib. Menga qara. Keyinchi, ey, seni oying har hafta biznikida. Menda yotganim yo'q, to'g'rimi? Voy. Nima demoqchisiz? To'yga bormaymiz demoqchimisiz? Xolajonim endi to'y qilyaptilar-ku. Hoy, baraka topkur. Men seni xolang to'yiga bormaymiz deyotganim yo'q. Men bormayman. Sen o'zing borib kelaver. Men oy moldirar deb suhbatlashib o'tiraman. Nodir aka, bir o'ylab gapiryapsizmi? Nima, meni erim yo'qmi? Bir o'zim soppayib boramanmi? Bo'pti. Xullas, hozir oyim bilan birpas gaplashib o'tirib, keyin oyim bilan boramiz. Bahonada bir to'yda oyim ham yozilib keladi. Nimalar deyapsiz Nodir aka? Bir kirib ko'ring oyjonning kiygan kiyimlarini. Uyalaman men bunaqa kiyim bilan borishga. Xo'p, nima qildingsan unda? Ukingizga jo'nating. Ertaga o'zingiz kiyim bor ko'rasiz. Bo'pti. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Voy, ikimasiz bo'yjon. O'zim o'rganib, tuzib yubsan. Yaxshi yuribsanmi? Rahmat. Nazaring salomat. Ilohimiy. Qadam yetdi bola yetmasin. Niyatlaring hammasi xolis bo'lib, bir o'pga chiqsin. Yaxshimisan? Rahmat. Sog' bo'ling, yaxshimi? Bu ona kelarkansiz, bir og'iz qo'ng'iroq qilib ogohlantirib qo'ymaysizmi? Ey, meni rejalashtirib qo'ygan ishlarim bor. Hani chet eldan mijozlar kelgan. Ushlar bilan ko'rishishim kerak. Keyin bugun xullas ishlarim bor-da, oya. Shunga keliningiz bilan ketyapdik, oya. Endi juda sog'inib ketganimdan shoshilib kela qoldim-da. Bolam, mana buni sizlarga, mana navonalarimga olib kelgandim. Yo'q, bu olmang, hech narsani olmang. Buni oyjon. Buni Umidjonnikiga olib boring. Men o'zim sizga ertangni yani ko'rganni o'tarman, oya. Nodir aka? Nodir aka, bo'la qoling. Kech bo'lib ketdi-ku. Hozir salonga borishimiz kerak. Keyin tikuvchiga borib ko'ylagimni ham olishim kerak. Xo'p, xo'p dedim-ku, oya. Hozir. Ko'rasizmi, oya? Shoshib turibman. Odamlar kutib turibdi mana. Ilohim. Voy, bolajon. Ilojoning omon bo'lsin. Bosh kelin bilan qo'sha qarib yurib yo'lda. Yuring. Xo'p. Keling. Xo'p, bo'ladi. Keling, onagina. Ha, onagina. Abu qo'ng'iroq qilib, ogohlantirib kelyapti, ona. Ha, mana repetitsiya. Onajon, keling, bora qoling.
Ona girem. Kelin, endi chi? Xafa bo'lmaysiz. Meni yo'lim boshqa tarafga. Endi taksida yetib olasiz yo'q, ona. Kelin. Menga bering sumkani. Ha, ana, o'zim ona girem, ona girem. Ha, sumkalar. Qara bir. Ona. Mam sumka. Ona girem. Ha. Nabichi taksi puli. Ali uyjonniki yetib olarsiz. Mayli onagina, men o'zim bir ertingni o'taman, bafricha bir suhbatlashib o'tiramiz. Xonim onam, sog' bo'ling. Yo, yaxshisi qo'ng'iroq qila qoling. Yo'q. Nazirjon. Ha, oy, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Oy, tezroq gapiring, hali ishda edim. Ha, shunaqami? Ha, xo'p, xo'p. Endi ishda bo'lsang, oldinga boraymikan dedim. Ha, yo'q, oy. Men sizga o'tgan safar nima dedim? Meni oldinga ichishda ovqat ko'tarib kelsiz. Sharmanda qildingiz. Kelmay, oy. Vaqt topsam o'zim boraman. Voy bolam, nima haligi? Voy. Voy bola canım. Azroq pul berasanmikin degandim. Yo'q bolam, boshim aylanyapti. Shu ozgina. Ha, mayl, omon bo'l. Joning omon bo'lsin bolam. Umidjonga telefon qilsammikin? Qanday bo'larkin? Labay oya, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bolam yaxshimisan? Sog'lig'ing yaxshimi? Ha, yaxshi, tinchlik moyi. Tinchlik bo'lam, tinchlik. Sen xavotir olma. Endi xavotir olamanda, siz nuqul telefon qilsangiz, bir balon boshlaysiz, oy. Yo'q, bola jonim. Bir kelib ketmaysanmi? Kechir, sog'indim. Oyi, yaqinda borib keldim-ku. Keyin borib nima qilaman? Nasihatlaringizni eshitib o'tiramanmi? Ishim ko'p. Vaqtim yo'q, oyi. Ishdaman hozir ham. Bo'lam. Mayli, qayerda bo'lsang ham omon bo'l. Boshing sog' bo'lsin. Umidjon, shu azroq pul bersang. Shu kunlarda sal mazam yo'qroq. Boshim aylanyapti. Keyin go'shim kelyapti, bolam. Oyi, meni pul zavodim bormi? Pensiya olyapsiz-ku har oy jaranglatib, oyi.
Nima qilyapsiz shuncha pulni? Bo'ldi oyi, hozir ishlaydim, vaqtim yo'qroq. Boshim og'rimasin, uyda tinch o'tiring iltimos. Boshing omon bo'lsin bola. Yaqindagina kelinim kelib oğlumuzu kontrakt pulini to'lamasak o'qishdan haydaladi deb bor pulimni olib ketibdi. Umidjonga aytmagan ko'rinadi. Deputatlik amal emas ekanda, bu xizmatkorlik. Omon-omonda ko'rishguncha. Umid aka. Bitta narsa so'rasam maylimi? Mayli, sizga yo'qda bo'larmidi jonim? Do'konimda yangi urf bo'lgan tilla zanjir bor ekan. Shuni olib bering. Yana tillami? Ya tillaga to'yasanmi yoki yo'qmi? Yaqindagina tilla uzuk deding, olib berdim. Uning ustiga har yil tug'ilgan kuningga tilla sovg'a qilaman-ku, baraka topkir. Qilgan sovg'alaringiz minnat qilyapsizmi? Shu arazlasang, yana ham chiroyli bo'lib ketasan-da. Minnat qilayotganim yo'q. Faqat bilasan, yaqinda yangi korxona ochdim. Aksiga olib hamma pullarni o'sha yerga sarflab yubormanda. Nima qilsam ekan? Naqd pulim ham yo'q. Sabr qilgin, olib beraman, xo'p? Ungacha sotilib ketadi-da. Keyingi haftada do'konalarim bilan uchrashuv bor edi. Shunga taqib bormoqchi edim. Mayli, mayli. Xo'p, obukimdan topib berarman. Bir do'konalaringni ko'zini o'ynatib kelgin. Kimdan olsam ekan? Akangizdan so'rab ko'ray. Qo'ysang-chi, qaytarib berganimizcha hali ofisining senga menga qodimish qilib yurar ekan. Qaytarib ham berish kerak uni. To'g'ri. Menga qara. Keyin yaxshi oyimdan aloqa qilaylik. Qaytarib berish kerak emas. Voy, oyingizda shuncha pul bormikan? Yo'q, tag'bir joyda pul ko'p. Sen o'ylama, hali o'limligiga atab yig'ib qo'ygandir. Ha, yo'q. Borni olamiz. Qolganini o'zim topib beraman. Berarmikanlar? Ne bermaydi? Faqat o'zing borib olasan, xo'pmi? Keyin haligi shonadan olib kelgan ko'ylaklarim bor-ku, sal noboproq. To'g'ri kelmaganini. Birato olsang, bersang oyimga erib berganlarini bilmay qoladilar. Keyin ayol kishini makri 40 ta tuyaga yuk bo'ladi degan gap bor, bilasan-a? Endi bir makri ishlatarsiz-da onasi. To'g'ri aytasiz. Xaymi? Hay. Oyjon. Oyjon. Hozir, hozir. Uydamisiz? Assalomu alaykum oyijon. Sizlardan keldi. Uylay urgisi kek. Yaxshimisiz? Asal bolam. Keling, kelin bolam. Keling, yaxshimisiz? Sog' salomat kelamisiz? Yaxshi turibsizmi? Yaqani, umijon qani? Bolalarim qani? Kelishyaptimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Qizim bilan o'zimiz keldik. Yo'q, ular. Umid akam ishlari ko'p, bilasiz-ku. Shunaqami? Katta nevaralaringiz o'qishda. Shunaqami? Qachondan beri oyijon borib ko'rib kelinglar deb Umid akam vaqtlarini poylayman. Ishi ko'p. Oxir o'zim kelaman. Bolam shundayni ishi ko'pdi. Qani yuringlar, yuringlar. Yura qolma qizim, yura qol. Voy o'zim o'rgilay. Chiqinglar bolam, chiqing. Voy o'zim o'rgilaysizlar bilan. Chiqinglar, chiqinglar, o'tiringlar. Voy bo'z, voy o'zim o'rgilaylar. Voy asal bolalarim. Tan joylari sog' bo'lsin. Ilohim, voy jonim aylansin. O'ring bolam. O'ringlar, o'ringlar. Oy, boshim ko'p ketdi, kelin boshi. Umidjon yaxshimi? Rahmat. Oy, jonlaring omon bo'lsa, ilohim. O'z yaxshimisiz, yaxshi o'tiribsizmi? Rahmat. Rahmat. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshiman. Amin.
Kadem yetti bala etmesin. Bosken kademlerin dur bulsun. Bala kızı yok bulsun. Ümmetcan bulan koşa karıp davran davran sürüp yürüyüş nasıl kusur Allah'a kalpler. Ben canlısı olma. Rahmat. Ay gelin başımla uzun örgüle. Yaş geldiniz mi? Rahmat. Ümmetcan yaşlı mı la? Yaşlı. Bana onun örgüsün koray gözlerinde. Uzun meyreli yaşlı mısın? Sağ olun yaşlı mı? O kuşla kalaka. Ne var alari siz cüdiyem sağınışken. Kaçan bu mu kurganı boramızdı hiç halı canım yok o iş miydi? Cüdiyem benim sağındım. Uzun örgüle. Bu da halısı tatilge çıkışsa bir ay şu yerge gelip yaşamakçımız. Oy uzun örgüle izlerden. Yakşı. Bir ay bu sen bağrım dolarken ha. Yakşı. Yakşı ola canım. Yakşı yakşı. Aman ne olsun sağ ol olsun. Ay canım. Benim siz yok geldim. Ne yap geldiysen? Vay, karı. Vay tabi. Münce, güzel, çırali bu masa. Vay vay, sualdiz mi? Karı ya. Karı. Kiyip mahalledeki kampırlandır, kızın oynatı birin. Albatta. Yine mavi çayını içeyip oturup duruyorlar. Hoş geldin. Yok yok, Aycan. Avara bu mi? Yine gel. Biz hozir ketamiz, Oyjon. Oynaga ketasiz? Osh yeyishjon, albatta yana kelamiz, Oyjon. Voy, o'tirsangizlar bo'lardi. Shu desiz. Ha. Shu desiz, Oyjon, sizda bir iltimosli ish bor edi. Xo'p, mayli. Bilasiz, nevaringiz o'qishga kirgandi. Ha-ha. Shunga o'qish pulini to'lash kerak, Oyjon. Agar to'lamasa o'qishdan haydab yuborishadi. Ha? Oyjon. Shunga pul berib tursangiz, Oyjon. Voy, navaram uchun Pulama gelmeyen bir ama. Hadi siz oturup duruyorlar. Rostanım bu kampır şartı pul kop şekili ya. Öyle bu oturmayı pul bir şeker ağzı buldu. Vay Bora canım. Bana. Barış reka. Bu ham ko'rasiz endi. Ola qoling. Voy rahmat, oyjon. Endi biz bora qolaylik, duo qiling. Shu o'tirsangizlar bo'lardi. Kelamiz yana. Voy xudoyim, bir durlikmi kelib osh qil. Voy umijonga ham berib yubordim-a. Yana kelamiz, albatta kelamiz, oyjon. Mayli, mayli. Duo qiling. Ilohim, ishlar barordan kelsin. Omonli bo'lsin. Bo'pti, mayli, yaxshi boringlar bo'lmasin. Amin. Hayır bereket davla ziyade bulsun. Nasıl kalırımızda Allah bereketini versin. Yakşı niyetle yol bulsun. Amin. Halklar. Rahmat, Aycan. Sağ olayım. Mayla, Aycan, rahmat. Siz kuzatıp olur bu mi? Hop, yana geliriz. Yakşı oturayım. Sağ olayım. Bu yana yolu kim bu? Hop bu? Bu canın. Unutma ya. Yakşı var iyiyle. Hayır. Yaxshimisiz? O'g'ri bo'libsiz-da? O'g'ri, qadim. Ayajon, qanaqasiz, yaxshi o'tiribsizmi, ayajon? Hozir Loboxonni ko'rdim, kichkina keliningizni. Shoshib ketayotgan ekanlar. Ha, keldi. O'g'lim Umidjonni vaqti yo'q-da. Ish ko'p. O'sha uchun bu yoqqa kelishga hech ham qo'li tegmayotganmish. Shuning uchun kelinni yubordi. Bilasizmi, jonim, maylasizlar. Menga mana bunday ko'ylaklarni yubordi. Uncha chiroyli, ayajon. Juda ham chiroyli. Juda ham yoqdi. Ko'ring, menga kiyaman endi, xudo xolisa. O'g'limdan aylani. Voy. Aya? Bu yirtiq ekan-ku? Yo'q-e. Ha, mana qarang. Yapiyaga hozir olib keldi-yu. Ha, qaramabdilar-ku. Hozirgina, hozirgina siz ko'rdingizki ketganlar. Ha, esim qursin. Bu yerga kiyib ko'rdim. O'shanda birinchi yerga ilib olgandirman-da. Ko'rmabdi dedi. Yo, men qo'ng'iroq qilsam boshqasini olib kelib beradi. Ha, mayli, mayli. Hali kelimga aytsam boshqasini olib kelib beraveradi. Mayli, mayli. Qani keling, o'tiring, sizga ham choy beray. O'tiring, jonim, bolajon.
ağzım kırıp, tinkem kırıyaptı. Ne maksam ikin? Göştüm. Bütün dumağımdan gitme yaptı. Ne malım satsam ikin ha? Sandığım ne kavleyse ha? Buna nasıl çıkıp kalar mı ikin? Satıp her ne pıl kılardım. Göş olardım. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Al-Hazar. Bereketlerim Abzalcan, nokul mahallen iş bilen orasıza, ilem umurizden bereket yapın, umurizden bu seneler. Rahmat, uziz yaşımsız Nazira hala, kıynalıp kom yapsın mı? Ya ya, nege kıynalarak ama, bereket yapın, kirlilerim her hafta gelip odun kudu kirlilerimi yuşadı, dazmanımı konuştu, uylarımı tozalaydı. Bereket yapsın, yakşı, ya yakşı mı, kıynalmayayım. Şu ikkeli oğluyuzam şakarda yaşaşat. Ko'pincha bir o'zingiz qolib ketasiz. Shundan xavotir olaman. Hech ham xavotir olmang. Baraka topgur o'g'illarim juda mehribon. Haligi tez-tez telefon ham qilishadi, xabar ham olishadi. Oyijon yolg'iz yashamang, biz bilan birga yashang deydi. Men bo'lsam o'zim ko'rmayman bolam. O'zim yaxshi, yashayapman. Bo'pti, sizlar uzr. Men shoshdim. Mayli Nazira xola, yaxshi yetib oling. Agar biror yordam kerak bo'lsa, nimadir kerak bo'lsa, bemalol tortinmasdan aytavering. Bechora Nazira xolaga qiyin bo'ldi-da. Qarigan chog'larda farzandlari bemehr chiqdi. To'g'ri aytasiz. Nazira xolaga haqiqatan ham qiyin bo'ldi. Shunda ham hech qachon farzandlarini yomonlamaydilar. Faqat orqalaridan duo qiladilar. Shularning duolari bilan ko'kar yuribdi-da bu noinsof farzandlar. Bechora Nazira xolam, hatto kichkina o'g'illarining uylarini ham bilmas ekanlar. Bir kuni shaharga boruvdim. Can. Hocam.
Mahşur mudur? Lober! Ümitcanu! Maşı atış şekli. Ha. Vay. Amalimiz. İştiş mi? Uzun çıkak olay. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat. Men keling, xola. Kim kerak edi? O'g'lim Umidjonnikiga kelayotgandim. Kechirasiz, adashdim shekilli. Ha, Umidjon xola bir yil oldin bizga uylarini sotib, boshqa yoqqa ko'chib ketganlar. Shunaqami? Mayli, o'g'lim, uzr. Kechiring. Mayli, yaxshi qoling. Sog' bo'ling. Top kipman o. Balam ko'chib ketgan ekanda. Endi nima qildi? Endi qayoqqa boraman? Ey xudo. Assalomu alaykum. Hay balam, va alaykum assalom. Haligi telefoningiz bormi? Bor, bor. Iltimos. Ben oğlumla kekiliyordum. Top olmayapman. Tokum bırak, vereyim. Ben, ben, ben. Numaralar ne tas mı? 71. 44. Ha? 51. 36. Ne? Rahmet. Alo. Umidjon bolam. Ha, yaxshimisiz? Ha, yaxshiman, yaxshiman. Nima gap? Tezroq gapiring, shoshib turibman. Uyinga keluvdim bolam. Haligi betin bu uyni sotib ko'chib ketgan ekansan. Hovlida ekansan. Ona, bir yil bo'ldi-ku, yangi hovli olib ko'chganimga. Nima kelgandik? Ha, yo'q, sizlarni juda sog'inib ketuvdim. Bir ko'rib ketay deb keldim. Bolajonim, men haligi eski uyini oldida mana bu yerda stol bor ekan, shu stolda o'tiribman. O'zing olib ketasanmi? Ayib. Men uyda yo'qman. Kelingiz bilan nabiralaringizni olib dam olish uchun to'qib olib ketgandim. Siz akamikiga boring, akamikiga. Voy, borgan edim. Akang ham bolalari bilan hammaligi birgalashib to'yga ketishgan. Ha, to'yga ketgan bo'lsalar keladilar-ku. Eshiklarning tagida o'tirib turing. Hech kim yuzda o'tirsangiz bo'larmidi? Hammani bezovta qilmasdan vaqt topsak o'zimiz boramiz, oyi. Xo'p, xo'p bo'lib. Bo'pti. Voy, rahmat bo'la. Mayli, xola. O'zi kelib olib ketar ekan. Bo'ldi. Sog' bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin. Endi qayoqqa boraman?
Amal, ne vakit Nazira xola, yaxshi yuribsiz mi? Ha, shukr, yaxshiman, yaxshiman, bolam yaxshi. Charchamasdan, bu shaharlarda nima qilib yuribsiz? Bolalarni ko'ray deb keldim. Ko'rdim, ko'rishdim. O'tirdik, yedik, ichdik. Endi qaytayapman. Bolalaringiz yaxshi yuribdimi? Ha, yaxshi, yaxshi. Ko'rganlarni salom deb qo'ying dedi. Ha, salomat bo'lsin. Hatto pul ham berdi mana. Mashinada o'tirib keting dedi. Uyga ketyapsiz. Men ketyapman. Sizni o'zim olib borib qo'yman. Avtobus, taksi qilib yurmang. Yo'q, og'ri bo'lmang. Yo'q, og'risi bormi, Nazira xola? Xo'p. Qani ketdik, Nazira xola? Rahmat. Salomat bo'ling. Shunaqa gaplar. Men Nazira xolaning odatlarini bilganim uchun ham tanish bilishlardan, mahalladan surishtirib, ana ukalar o'g'illarini ham bildim. O'g'illarga telefon qilsam, bizga aql o'rgatmang deb jahl qilishdi. Hech bo'lmasa borib onalaringdan xabar olib turinglar, ona g'animat-ku desam, vaqtimiz yo'q, yo'l uzoq deb bahona qilishdi. Voy nomardlari, axir shahargacha bor yo'q 30 km xolos-u. Men ham shuni aytamanda. Axir ona g'animat-ku. Meni onam olamdan o'tganlariga 2 yil bo'ldi. Agar onam tirik bo'lganlarida 30 km yo'lda tursin. Ularni ko'rish uchun 1000 kilometr yayov borishga ham tayyorman. Lekin afsus, endi buning iloji yo'q. Assalomu alaykum Nazira xola. Yaxshimisiz? Keling. Hormang bolam, hormang. Keling, go'sht kerakmi? Ha, azgina yana go'sht kerak edi. Hozir, hozir. Mana bolam. Mashta. Xola? Ha. Axir bu pullaringiz. Bilaman, kam, kam bolam. Ertaga o'g'limga aytaman, tashlab ketadi. Men shunga yarasha bersiz bo'ldi, bolam. Yo, Nazira xola. Bu pullaringiz ko'p demoqchiman. Hammasiga beraveringmi? Hammasiga beraveray. Mayli, tursa, zarar qilmas. Rahmat. Xo'p, xolam. Xolajon, sizga suyaksiz lahm siz bob joydan beraman. Mayli, bo'ladi, mayli. Mana xolajon, osh bo'lsin. Rahmat. Rahmat, bolam, rahmat. Allah razı olsun sizde. Sağ olun. Bu ertaga yo'q tashlab ketadi oğlum. Xola, yana go'sht kerak bo'lsa bemalol kelib. Qobil aka, go'shtni o'lchamasdan berdingiz. Ko'p pul bermadilar-ku hozir menimcha. Tanishingizmidilar bular? Nazira xola meni sinfdoshimmi, onasi bo'ladilar. Bechora onani yolg'izlatib qo'ydi. Mana bergan pullari muomaladan chiqqan. Hech narsaga o'tmaydi. Başı.
şaşırdım şekil. Gözlü kovru yavasam. Özümde kim var? Ana, bemehr o'g'illari ham kelishdi. Abzal aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Bandalik ekan. Alloh sabr bersin. Nazira xolani ham berib qo'ydik. Ay endi qo'limizdan nima ham kelardi. Allohning irodasi ekan. Biz nima ham qilardik? Xolajon, hayli qopmiz. Endi nima qilamiz aka? Janozani peshinga mo'ljalladik. Hamma narsa tayyor. Sizlar kirib oylar bilan vidolashib chiqinglar. Men kira olmayman. O'likdan qo'rqaman. Nimaga qo'rqasiz? Mayit bergan emas-ku o'zingizlarning oyinglar. Yo'q, qo'rqaman. Keyin butun umr ko'zim oldidan ketmaydi. O'z kira qolayman aka. Iltimos, men qo'rqaman. Gap bunday. Afzal aka. Amaki. Xullas, men oyim olib ketaman. Tushunmadim. Haligi bu yerda janoza bo'ladigan bo'lsa, meni ko'chadagi oshdo og'aynilarim, ulfatlarim, aka-ukalarim kelishadi. Meni obro'yimga to'g'ri kelmaydi. Keyin
Men ishlayotgan lavozimga ham uy to'g'ri kelmaydi. Xullas, gap shu. Men onamni olib ketib o'zim uyimdan chiqaraman. Kechirasu. Bu yer Nazira xolan tug'ilib o'sgan joylari. Rahmatli dadangizning ham qabrlari shu yerda. Qolaversa Nazira xolaning vasiyatlari bor. Endi mengacha vasiyat pasiyatning qizig'i yo'q. Gap tamom, assalom. Onamni men uyimdan chiqaraman, Umid. Seyg'aliga tez yordam mashinasini chaqirtirgin. Men onamni olib ketaman. Onangizni olib ketargansiz. Nega tirikligida olib ketmadingiz? Endi olamdan o'tganlarida obro'yingizni o'ylab qoldingizmi? Biz mahalla ko'y qo'ni-qo'shnilar onangizning vasiyatlariga ko'ra dadangiz rahmatlining yonlariga qo'yamiz. Nodir aka. Nodir aka. Bir qarab oling. Men hozir sizlar gaplashib turinglar hozir. Mahalla ko'y, mahalla ko'y deysiz. Oyimga yaxshi qaraganlaringda yiqilib tushib o'lmasdilar. Ha, nima gap shubha etdi? Nodir aka, o'ylab gapiryapsizmi? Nima, endi bizni uyimizni azaga aylantirmoqchimisiz? Janazani biznikida qiladigan bo'lsak, ha bu yerdagilar uyoqqa uzun qisqa bo'lib boraverib, uyimizni to'stib yuborishadi-ku. Buni xayolingizga ham keltirmang. Janaza biznikida bo'lmaydi. Hey, men qara, hey. Bu kampirni topgan vaqtini qara. Mahalla ko'y, qo'ni-qo'shnilar hammasi Nazira xolamga yaxshi qarashdi. Nazira xolam sizlarning obro'ylarini o'ylab hech kimga hech qanaqa dardlarini aytmadilar. Abzalxon aka, Otaxon, men o'ylab ko'rdim. Biz shu xonadonda tug'ildik, o'sdik, to'g'rimi Umid? Onam sho'rlik otamdan keyin bizni mana shu yerda bir o'zi katta qildi. Endi Abzalxon aka sizni mahallani yuziga oyoq qo'yishga vijdon chidamadi. Xullas mayli, sizlar aytgandek bo'la qolsin, onam rahmatli vasiyat qilgan ekanlar, vasiyatni bajaramiz. Keyin biz shaharda kattaroq qilib bir ehson qilib osh berarmiz. Abzalga charchamadingizmi? Men qara. Bu ovqatni boplabsan ukam. Bu qo'shnilarigidan chiqargan moshxo'rdagi kunimiz qoladimi deb o'ylab o'tirdim. Baraka top. Qabristondan qaytganimizdan keyin qornim biroz ochgandek bo'ldi. Muzlatkichni shuni ochsam, lahim go'sht turibdi. Iya. Kelinizga aytdim, qovur dedim. Baraka top. Shart qovurdi keyin. Baraka top. Bu keldi ketdi hamchi, odamni charchatib qo'yar ekan. Endi har holda go'sht madad bo'ladi deyman-da, yaxshi. Bu ishing yaxshi. Aka, bu uy ham ancha qarovsiz bo'lib qopti. Marakalardan o'tgandan keyin uyni sotib pulni ishga tiqmoqchiman. Nima deysiz? Qaysi uyni sotmoqchilar? Mana shu uyni? Ha, Umid voy. Ha, uylar maroq bo'lsin. Ey, bu uy sotilmaydi, tushundingmi? Bu uyga men ijaraga odam qo'yaman. Sen aralashmagin, tushundingmi? Iya. Uyga men xo'jayman demoqchimisiz, aka? Iya, men shu oilani kenjasimanmi? Ukangizmanmi? Ha, uy kenjaga qoladi-ku. Men qara, ey, kenjatoy.
sen ana o xotinchingni gapiga kirib bu uydan alohida chiqib ketgan kuning seni haqqing uzilgan bu uydan. Bu uy meniki, tushundingmi? Aka, nimalar deyapsiz? Bo'pti. Bo'lmasa bu uy sizniki emas, meniki emas. Qanaq qilib? Sotib pulni bo'lib olamiz. Menga qara, menga hali har xil ko'chadagi okalaringga, ukalaringga qilgan xunaringni qilmagin, tushundingmi? Men o'zim mijoz bilan gaplashaman. Pulini teng o'rtadan bo'lamiz. Bo'ldi, teng bo'lamiz. Kelishdikmi? Kelishdik. Shoshmanglar, shoshmanglar. Uy sotilmaydi. E? Qanaqasiga? O'zimiz uyimiz bo'lsa sotamiz. Ya o'zimiz tug'ilib o'sgan uy. Endi o'zimiz uyimizni o'zimiz sotamaymizmi? Ey, bu uycha meni dadam qurganlar. Otam qurgan deysizmi? Ha. Onangizni tirikligida xo'rlab. Holidan xabar olmasdan yolg'izlatib qo'yib. Endi uy talashga uyalmaysizlarmi? Bu uy allaqachon Nazira xolamning xohishlariga binoan bolalar uyini ixtiyoriga o'tgan. Nima? Nima? Men qarang, o'ylab gapiryapsizmi? Nimalar deyapsiz? Nazira xolam meni bolalarimning uyi bor. Ularga uy kerak emas. O'limimdan keyin uyimni bolalar uyini ixtiyoriga o'tkazasan deb menga hatto notarial hujjatlarini ham qilganlar. Mana ishonmasanglar ko'ring. Nimalar deyapsiz? Bu hujjatlar soxta-ku, nimalar deyapsiz? Qayerda oldingiz buni? Siz oyimga ataylab majburlab qo'ydirib olgansiz, bor-ku? Ko'rib chiqing. Qo'l qo'ydirib olgan. Majburlab qo'l qo'ydirgan. Umid. O'zingni bos. Umid. Kam. Bu hujjatlar soxta emas. Haqiqatda bu oyim imzolar. Men taniyman-ku. Kelgin menga qara. Biz farzand bo'ldik, nima qildik? Na onamning hollaridan xabar oldik. Na birimizni xotinimiz kelib uy ishlarini qilib berdi. Onam bechora hatto ishxonamga ovqat kecha olib bordilar. Biz bo'lsa bir kosa issiq ovqat ko'tarib kelishga yaramadik. Hech bo'lmasa umid onamning so'nggi niyatlarini amalga oshiramiz. Biz shunga loyiq farzandlarmiz. Afzal aka, uyni muhtoj odamga bering. Keyin bir iltimos. Shu uyga keladigan odamga aytsangiz, biz yo'limiz tushganda kelib, duoi fotiha qilib ketishimizga ruxsat berilsin. Afsus. Ko'zinglar kech bo'lganda ochildi-da. Agar onang hayot bo'lsa, har luqmangda lazzat bor. Onang agar hayot bo'lsa, g'amlarning bari bekor. Agar onang hayot bo'lsa, har luqmangda lazzat bor. Onang agar hayot bo'lsa, g'amlarning bari bekor. Agar onang hayot bo'lsa, sendan baxtli odam yo'q. Didoridan quvvat olib, xotirjamsan, ko'ngling to'q. Onang hayot bo'lsa.